Çün deyim mi de kendini madem bir eset vardı. Tavuk mu ya? Bu şokolatsız ki. Rahman. Selam aleyküm. Selam. Selam aleyküm. Yediz ne ki? Yılın mı? 18 yaş değil o. Adiminin mi? Bermadis. Adiminin maklas. Kalesi Saliha, mangi turmuş ki çıkarsız mı? Siz ne sevaman? Mahi kanı o ben mi man? Kendime samalar bitti saval bar. Hap, yima. Beram mi admin? Admin ıssık. Bir kolay voca admin vermedi gel dedem. Oyun babaga. Iskırt, hicap oyun buldu. Dil nora. Hap, o zin ıskırt insan bu sen. Ben seni hayatta görmeyeyim mi? Belki şunaki ıskırt insanlığı için o zeyni albini ben getirdik ama ne kalırsa o zeyni şarmanda kalıp bana eferimde. İçin kır, hasat koy, miyin kurtulup gitken, gıybatçı, boğtancı, tuhmatçı basayım. Ben de ne mi? Ayıp et. Sen gün yamalı kımayatken basam. O zeyni eferde oturken basam. Dilin uğra kızala. Sana albini ben getirdik yapıp koyuşa yakışış mı? Şu adaptan mı? İnsan bol, insan. Yaxşı insan bol, sen ki? Zararımam demeyatı. Hasat koy, tuhmatçı, gıybatçı. Yüreğim bilen, miyin çırıp ketken, kurt ket olup ketken bolsa man dedim ay. Kesel, hakikatte başarengi etkenim ayıp mı? Yok, ayıpamaz. Şunçaki, ben sana arkayına gebermeyim. Hama gebermeyim, başarengi etim. So, buldu, tügedi. Buldu, endi sana tügettim. İsim giyem kemiysen, şu an? Tak. Bıptı. Manın profilini kim aladı? Bepul ber var ama. Ma alama. Parolunu, dahot parolunu, hemen her sesini yazayım. Kesizgi SMS var adı. Ma ot kız var ama profili. Bu da manın profilim böyledi. Geriştu. Aklizet ise eğer. Aklizet misi ker ker kimi. Banyat mı? Tavuk miye menike degenim uçun. Baldı geçirdim. Geçirdim başı. Mange beresiz doğru mu admin? Ha ha. Suyuk isalege beramim andı. Apacan yanizgi çıkıydı da. Dünya. Ha. Bir yarım bin dolar gibi profil oladıkken ahmak koyla bar mı dediler. Siz de koy. Ahmaksız koy siz etmesin. Salam hayırlı keçi dinliyora azı büyüko norum adam kırmıydı. Rostam mı? Anamını kaçan yibari çıraylıgım. Assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aleyküm assalam. Assalamu aleyküm. Böyle geliştik. Biz seyre seyiz kuşlarız hayran böyle kaladı ye. Kette yaşıyorsunuz. Koy dedi mi? Koy dedi mi? Cinni yok olgen misiniz? Kim ama? Yok. Kaçan borsun anam. Da. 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 Estağfirullah. Bir numal edip ozu gibi bina koygen bir bala dedi. Kemal ettin. Ölüge kapat. Ay. Kalesi. Ozu koygen basın. Ozin. Ozin gibi bina koygen bir alıfta satayın. Sota kozu basın. Manda numa ay. Başarıya zaman. Ben alıfta. Bu da kozusun. Alıfta değil kalesin. Saçlarını priçoska kılıp su bulan. Yok ki damda. Kolyonu tüpürezendim. Doğa kılıp saçını priçoska kalesin. Mandan mı var? Hatta etme. Koysin ki. Yakşı insan bol. Doğru bol. Erkek kişi yarış mıydı? Kabul kibar falan. Kara kabul kibar. Taşı nedir? Taşı nedir? Manza kılıp kul yapma. Kulvas mı? Yok ya. Serios mu? Mayla sizi fanatiz basa. Yo. Boya ye. Oke? Yok ki ukiyam. Ma kotta buluşum muku. Ma kere gibar unaka. Bro lagi unaka tuhmatla kalı. Uzizi karakterizime gotu kasım. Yani mana efirimde. Şahsi efirimde. Telefon mana ki internet. Kulles. Yaxshi ishmas-da, birovlarni efirga kelib olib, nima qilish.
Seriozna, assalomu alaykum, va alaykum assalom, man qoddaman sizdan. Seriozna, odam sana dedi. Mana bugunat qavari. Kirim. Qotarin tumas, hech kim paynet qilib bermadimi? Paynetni ne qilib beradi? Shaxsiy paynet qilishim shart emas, Wi-Fi ga pul to'layman. Wi-Fi ham bor, o'zim shaxsiy. Shart emas, internetga megabayt sotib olishim. Na olishim mumkin. Qopman. Kim birovlarni puliga yuradigan qiz emasmi? Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Ey deydi, nima Mahdi, nima unaqasan? Qatta ishlaysiz, xullas hammaga omad. Da. Nima? Qabulni nima qilardi? Nimaga? Qabul qilsam nima qilardi? Nimaga? Ben bir de tepeki sen oyuna çıkıp oturdun değil mi? Battle oynadın mı ben bile? Yoo. Ne kadar? Koştunlar mı kardım? Mahri kandisiz. Yakşı. Sen kızdan size de otdayan uyum var. Otdayan, botdayan uyum var. Kopca da uyum var. O'zim paynet qilaman demay, onam yoki adam qidirgandi, o'zim qilaman. Birovni puliga, ota-onasini puliga yuradigan qiz emasman. Так что, o'g'il bola bo'lganimda ham ota-onamni puliga. Понятно? Tanadizmi? Ammo lekin ko'zlaringiz chaqmoq bor. Drako uchrayman. Qatta ishlaysiz, Komila aytasizmi? Senden başka masum bu sizin hijabga kirishdan oldin tanishuvdik. Seriozmi? Voy, vashe bo'pti. Videoni yoqing. Qo'ysizchi? Drakon tashish uchun yurak kerak. Menga drakon tashish uchun. Salom, menga xotin bor. Assalom, qo'shing. Alloh patbes qiling. Komila, labbe. Menga drakon tashlash uchun aqli yetadigan odam bo'lish kerak. Bilyapman. Uchumchasin bekorda aql yetmaydi. Yo'q, seriozno, oddiy mahalla litseyini to'g'risidagi borada onam. My heart. Batbis qildim. Kamerani. Hozircha pitashdi, deyana drakon tashadim dedi. Ayting, seriozno, balki tashlar dedilar. Hali ham ugri ketmadimi? Ketdi, boshqa yoqdan chiqdi ki. Iltimos, hijob sen menga emas, kam tashayman dedilar. Qarang, drakon tashlash uchun yurak kerak, jasorat kerak. Mana efirimgacha uncha-muncha drakon tashlamaydi. Kelgan xullas, aql yetish kerak-da. Aytyapmanmi, qanaqa qilib tashlaydi ayting, men tashlayman. Ovozingizdan tanidim. Sokma, shoh 98 18 ekansan. Tovuq miya chirib ketgan miya. Hayf senga. Nega necha yoshsiz, aqlli, men drakonda yashamayman, lekin ter sovg'a qilardim. Yo'q, seriozno. Vashe, ishonib ketdim. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Ash lahtamasiz. Eşek miye de, tovuk miye. Bilemem mi? Sizge kodda krokodil taşlayma. Assalamu alaikum, alaikum assalam, assalamu alaikum. Seriozni tel bozor dişliyman bilesi tel bozoru. iPhone 14 Pro Max padartı kili. Okey, gelişti. Kaçan dastavka kibi varma uçusuz. Kodderin de, mayla men kettim. 1 terabayt bolsun. 14 Pro Max bo'lsin. Pro ham kerak emas, Max bo'lsin. 1 terabayt bo'lsin. Rangi oq rang bo'lsin yoki da anvaro fiolet veray. Sala anqa fiolet vi yangi chiqqan rangcha o'shunaqa bo'lsin. Всё bo'ldi. Dastavka orqali, pochta orqali yuborsangiz bo'ladi. Yoki Yandex taksi bor-ku? O'shandan yuborsizdan bo'ladi. Всё. Drakon qanaqa qilib tashlaydi o'rgating. Xohlasiz,
o'sha Malika bozorimi qaysidir bozoringiz magazinizga odamlar ro'mol yuboradimi, podarka esa olib kelaverishadi. Ayting, onamni kelin bor, sizlarmi onam? Oyiz kelib o'tirmasinlar, ovora bo'lib. Uyimni qiynalib topib kelib, любойдан бор бошланди хаёл суруб. Ва қошнимсиз ку дидилар. Банан бўлмайдими, астағфируллоҳ, товуқ мия. Озинга ўша бананини еба турур. Ман карлами мадракон у бу деб қолингизга оласиз, ўшанда ишонасиз. Окей, келишди қачон? Qani erkaklik va'dasi ko'riluvchi, men o'zi ko'p ko'rganman da, men bitta erkaklik va'da qilib, va'dasini ustiga chiqmaydiganlarni kelishdi. Mani balkon turibdi. Bugunmi? Bugun ertagami? Bugun ertalabmi? Qachon? Xohlasangiz, yangi qizdan chiqarib yuborsangiz ham bo'ladi. Bomdoddan keyinmi? Farqi yo'q, chiqarib yuboring. Hech qisi yo'q, yana yangi telefonli bo'laman, 14 Pro Max. Ertaga bo'ldi, kelishdi. Ko'ramiz, 14 Pro Max 1 terabayt bo'lsin. Rangi men aytgandek bo'lmasa ham olmayman. Shunaqa qaytarib beraman. Yo oq, yoki yangi chiqqanichi rangi. Shunaqa. Nega bormasinlar onam? Birinchidan manzilimni aytmayman. İkinciden, üçüncüden, dördüncüden geldiğin basi. Tabi, o siz hareket kılıp. O doğru, narxı düşüp gitti. Keyin original bolsun. Eğer original bo'lmasa, ben de işirişi bilemem. Original, pad originalini şunu da acırat var olayım. Original bo'lmasa, şunu da orta zıgı kaytar var olayım taksini. Bayat mı? Kalesiz, sabab. Boldu siz etkendi, fiyalet vi. Delfin. Ko'ramiz. Mushiklarni pul uchun hamma narsa qiladi hozirgi qizlar. Aqling yetsa mani topgin. Ko'rasan o'shanda masalan nima ish qilishim mumkin? Shundoq basharingni oldi shunaqa ish qilardim. Qaytib shu gapni gapirmaydigan qilardim. Ey aka, o sizga qarab gapiring, tushundingizmi? Ey kega, erkak bo'lib va'da berayotgan insonni va'dasini eshitib turish kerak edi. Qani qat kechan borarkan. Va'dasidan chiqmaydiganlarni ko'raverib ko'raverib. Endi. Man bilaman manzillarini. Manzillarini. Pari yuzingni ko'rsat. Topgan topaloq dikimi? Yo'q. Mani topsanglar, menga yoqsa, haqiqatdan ham xarakteri o'zim emas. Mayli ko'rinishdi emas, xarakter. Man bilaman madaniyat. Xullas. Oila qurishga arziydimi, arzimaydimi? Shunga qarab yo rozi bo'laman, yo rozi bo'lmayman. Lekin men uy manzilimni aytmayman. Kerak bo'lsa topishsin. Topsam tegasin menga inshaalloh. Yo'q. Siz aytgan narsalar Xitoyda bo'lmaydi. Yomon ekansiz. Qo'shni ertaga 12. Nima 12? Qaytib kirmayman deganingiz ku-mu? Xo'p, kirmayman. Mana profilimni sotib oling. Sotib olmasangiz, ne bu gapda turasizlar? Profilimni sotib oling. Keman chiqib ketdi, pulni isti. Hech kim olmayapti, olaman deyapti, olmayapti. Va'da gapimga javob. Man g'ururim bor, man erkakman, nima deyapsan, olaman, to'chli, mani bilmaysan-ku. Mani hammaga o'xshatma, unaqa bunaqa deydi. Lekin. Hatto, necha yoshdasiz? Hijobni o'yin qilmagin, singilim. Aka, hayot sizga o'yinchoq emas. Xullas, siz o'yinchoq qilmang hayotda. O'zingizni o'yinchoq qilib qo'yadi hayot. Xarakter zo'r deydilar. Nega tegmaysiz? Qo'shni ertaga 12 xobnu. Sizdan hech nima kerak emas, sevgi yoki menga tegin nomer so'rash bo'lmaydi. Kelishdi. Ko'ramiz. Siz uchun qanaqa bo'lish kerak? Aytdi Salihxon, tismiq profilda yuraman desmi keyin? Yo'q. Tismiq profilda yuraman desam, profilim rasa ko'p yuraman. Qiyinmas, prosta chi bestolk profil. Bir minut bitta odam efirini kuzatib chi, shu darajada
Hıçınım keledi mi? Asabım bozuladı mı? Nerim çıkadı mı? Kereksiz deyip öyleyim ben de miyemden. Kereksiz nesilere ki vaxt acıratı olmadı. Miyem oza avtomatikçisi hılası kılıp, avtomatikçisi ikisi basıp çıkıp getirdi. Hatıram öyle. iPhone 2000 dolar tədəsən, burgi xarama səkənsən, şokolad çıxar, roman digən adam ki etibar qılmıysan. 2000 mi, 5 min mi, 10 min mi, mənge vəşşə qızılmaz, bəyət mi? Mənə qədərin, mənge təgin. Xab, eski tənişlikimiz üçün sinim şundağın toyun babatı indiğe. Koramız vədəzi. Mənge qızılmaz. Man keyinçe anılma deydi. Siz vada kıldıyız. Siz manke 14 Pro Max 1 terabaytı vada kıldıyız. Man şunda barıp alaman de 14 Pro Max'ı. Rahmat, razı bolin. Man ke şunda badarka keldi deyman de boldu. Boğup koyaman boldu. Vay rahmat deyman boldu. Eslaban oturmayman. Xullas, agar mabodo nimadirlar soraydigan bo'lsangiz, tashini ter shunda deb shunda basharasiga qarab etaman. Все? İki gün tuz bot kemse bakhli boli. İ alda maşeni kli kmazda hazır etori sinam alda botudum ozgina yolgun çırağıdım. Ona kabu ona ka madderlerde bet kuyri xafı bomi ma. Umuma kozlariz mayuz kendi iki omuz gepleşip azye baladım. Şunun için ozgina basıp ay. Yoğe, seriozma, basi mu? Hadi basi. 2 kilometr etdi qaysi tuğu miye etvatdı 2000 km et, kim etdi qaysi tuğu miye etvatdı. Ha. Onda neç bu? Salam sinim, tüningiz xayarlı borsun. Rahman, eslab yursiz dua qısız balda, balda. Qancha ekan? Bilmeyman. Quran, tugatdiz mu? Cinna, İlah, ko'p gap eşek miyege sel koprik kıladı. O sizden kim çıkıp gapırmaksız doğru için ama adamla mani firmge kırgen her bir insan var ki o sizden kim çıkıp gapıradı. Koçudegi gırt gırt dıp mani etedi. Ahmak mana ahmak dedi. Yaxşı insan yaxşı insan ekensiz dedi. Mehribon insan mehribon ekensiz dedi. Xullas o sizden kim çıkıp gapıradı. Yaman yaman dedi, yaxşı yaxşı dedi. Gırt gırt dedi. Menge beşi kızımın. 1,5 milyon dolar. iPhone 14 Pro Max 1 terabayta. Yox, adaş olsun. Pro Max neç bol eken, sizden kim maymun, Kur'an tüketken sizden. Man keçi zoradım. Malike deşlerigen tanışımdan. 2800 dolar dedik o, beşi kımadı. Oha bek, sokunma. Sen gidin mi yamal yakıldım. Şuna kıyam için kır böyle değil mi? Erkek kişi giyem şuna kıyam için kırla yarış mıydı? Ayar kişinin için su böyle de için kır bası. Peki erkek kişinin için bu mıydı? Negatiflerge etibar vermeyin singilim. Adash, madem Taşkent olup yatıptı. Bölüşüm okumaz. Keyin men yaqinda buvim bilan Dubayga borgan bo'lsam, kecha kelgan bo'lsam, otda ham почти 1800 dedi. Yoki 2000 dollarmi, 1 terabaytlik qimmat bo'ladi. Chunki 1 terabayt iPhone'da eng katta xotirasi hisoblanadi, kompyuter xotirasi bilan bir xil. Kelgan simboli rangiga ham qaraydi. Rangi qancha chiroyli rang bo'lsa, shuncha qimmatlashadi. Xullas, shunaqa. Bölüş mükemmel işaneyin dediler yoğı. Kur'an tüketiz mi? Cinn mi? Satma yaptı taşken dili. Satma yaptı taşken dili. Sinim kattan satadı. Satvat diyor. Hama avat geneken o. Ne kadar iştik o? Xullas de ortalar yo to'lib ketdi. Nima to'lib ketdi? Bo'ldi, men borsam o'zimniki sizga. Assalomu alaykum go'zal qiz. Boshda 2000 bo'ladi. Da.
Mana aldıgan bo'lsa kerak deyman, men uni anonga olmoqchi edim. Har oy pul to'lab kelmoqchi edim, o'ylab qarasam ahmoqga o'xshab olaman har oy pul to'lab. O'zi men bitta men bunaqa bo'lsa dedim, deb olmadim. O'tirdi. Uyqu yo'mi senga? Xullas, 5 yildan beri ishlayman, yo 5 yildan beri ishlayman. Da, понятно. Mana telefonim sizga podarka oldi. Aka, ertagami, bugunmi, obeddami, menga yangi 14 Pro Max podarka qilishmoqchi. Sizniki nima qilaman? Yangisi kelmoqchi-ku. Endi ko'ringlar, va'da qilmoqchi bittasi. Tashlab ketarmur. Ko'ramiz endi. Aqli yetarmikan yo'qmi? Agar olsam, qo'limga olsam, o'rtoqlar, mana, menga podarka berishdi. Haqiqatdan aldamabdi deb ko'rsatdimi? Agar olmasam, yo'q, o'rtoqlar, mashinaga kirgan. Har doimgi deb gapiraman. Sinam sadqaya hijob ustan yig'lab yotdi. Musulmon qizlar hozir uxlayapti. Jasurbek, tovuq miya. Rossiyadasiz, O'zbekistondamas. Men O'zbekistondaman, o'zbekman, Rossiyadamasman. O'rislar bilan yashamayapman. Lekin siz O'zbekistondan o'z yurtingizda uzoqda bo'lib turib, mana bunaqa gaplaringizni qilmay, xo'pmi, fol ochib. Balkim o'rislardan fol ochish o'rgangandirsiz. Astag'firullohku, hatto ular ham bor-u. Bunda qaraydi, mandagi qizlarga. Yomon gapirmaydi, hatto kulmaydi. Shunda o'tib ketadi. Siz o'zbeksiz-ku, o'zbekga yarashadimi? Aqlingizni ishlating. Siz mana otammisiz, onammisiz, oilammisiz, sut beruvmidingiz, katta qilmoqmidingiz? Yoki hozirgi kunda meni katta qilib yoki boqib qo'ygan joyingiz bormi? Wi-Fi'imga pul to'lashsa odamlar misol uchun Wi-Fi'ga pul to'lab qo'ysa ham butun umr gapiradi-yu. Hozirgi kunda shunaqa-yu. Butun umr gapiradiganlar ko'payib ketgan. Mabodo biror marta kimdir ovqatini nimadirni yeb qolsa gapirishadi-yu. Hatto bu dunyoda javobini berasiz albatta. Siz manamiz, hammamiz javobini beramiz. Bitta manga tegishtirib gapirmang. O'zingizni farishta hisoblab. Siz ko'rgansiz mani sinim. Seriozmi? Ko'ramiz, aka. Bo'ldi, men yomon narsa aytmayman. Toshindir. Yana astag'firulloh dedi. Ey negativ detski dastlagin nima? Nima qilyapti? Sanla javob berasanlar bu qizcha uchun dedilar. Shunaqa. Men uchun javob berishadigan deb gapirishadi. Yomon niyatda gapirmadilar. O'zidan farishtani yoqqan inson o'zining gunohini hech qachon ko'rolmaydi. Gap yo'q sizga. Bu qiz nima qilyapti? Yechini figurasini ko'rsatyaptimi yoki zakretga kirvatdimi dedilar. Da. Ortalay bo'ldi, qo'yinglar. Yaxshi niyat, yaxshi narsani o'ylaylik. Ketdi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, yaxshiman. Undan ko'ra yaxshi narsani o'ylaylik. Bugun menga iPhone 14 Pro Max 1 TB deb podarka qilishar ekan. Keling, shu haqida o'ylaymiz. Yaxshimisiz? Yaxshiman, alhamdulillah. To'g'risi menga yoqdingiz va men topdim. Sinim soqolli, go'dali bola esizdami? Sinim yo'q, esizdamas. Qachonga? Farishtamisiz? Bilmadim, bugun abedda yoki abeddan keyin tushyapti. A to men bugun ketaman. Erkagim bilmadim. Ketishimni bilib turib gapirishyaptimi? Bugun meni buvim olib ketadi. Ko'rgansiz-ku meni, iltimos, tovuq miya rivoj qil. Rivoj qil. İltimos, tovuq miya nima deyapti, Rajab? Ko'tarayim bir minutga uzr. Erkak kishini umuman ko'tarolmayman. Umuman efirimni ko'tarolmayman. Shunaqa odatim bor mani. Qayerga dedilar. Buvim katta uylari bor. O'sha yerga ketishimiz kerak. Bugun. Gapim bor, bir minut. Uzr, ko'tarolmayman. Erkak kishini kim bo'lishidan qat'iy nazar. Menga uy podarka qilishsa ham ko'tarmayman. Oldin ko'rgansiz-ku, ko'rgan bo'lsam-chi? Mani qonun qoidam bor. Men erkak kishini ko'tarmayman, umuman. Xohlasangiz uy podarka qiling, xohlasangiz podarka qilmang. Ko'tarmaydi deb podarka qilmaysiz, amma menga vashi qiziq emas.
Hal doyum gidi bir xil balama. Xotira bel ortada. Ko'targan siz ku hijobga kirmay sizdan oldim. Ko'tarmayman. Endi ko'tarmayman, uxlamaysizmi? Yo, uxlab turdim soat 11'de turdum. Hijobni o'yin qilmay, tuhmat qilma. Senga yomon yoqmadimi? Kim? Tuhmat qilish yaxshimi? Yaxshi qiz, labbi. Uyqusi salom, xayrli kech, xayrli kech. Men chiqdim mayli. Kelin bola qivvatdilar. Qarasho, qayerdasiz? O'zbekiston. Uxlay. Yo'q. Uxlamayman. Ob qochib ketaman shakilli. Da. Salom, assalomu alaykum. Joha arab, Alloh bor sizga. Dedik ekan u. Alloh bor hammamizga. Albatta. Uxlamay. Buncha negativlarni o'qidingiz, e'tibor qilmay. Xo'p. Selam aleyküm, selam, selam aleyküm. Gepirgende lablariz kımarlamayam tüm. Hayırdasız, Özbekistan. Ketkim kemiy qoldi. Qaysi ko'zingiz chiroyli ekan. Ko'taring mana sinim sevib qolasiz hazil. Ko'tarmayman. Kiprikda sanasa bo'larkan, to'g'ri. Salom, alaykum assalom. Filarım, yo bachdi. Mama, tukulib ketgan. Siqilganimdan shekilli. Zarasi yo. Meni ko'rish ko'zimga o'xshar ekan. Da. Size baş izden hijab düşmezse mamdan topu düşmeydi aldan şu şunu için. Denizse böyle de bu. Glavnisi gurur, itikad, iman. Yok olmasın. Salom, assalomu alaykum. Va rahmatullohi va barakatuh. Yaxshimisizlar? 9-ta sanadim. 9-ta sanadim. Bitta qo'shdim, kinito yoz yoraman dedilar. Juda chiroyli ekansiz. Da. Bo'lishi mumkin. Rahmat, Alloh kechirsin.
Sizge oxşagan qızlarım köpaya versin. Qaddan bolasiz. Özbekiston. Özbek. Biko xullas man uchun mas ekan toppa-to'g'ri. Zor fikrlapsiz boru. Niza, privet. Privet. Qayerdan? Özbekiston, Toshkent. Qayerdansiz? Balkim bir joydan turmas. Toshkent, sinim inindan kirmayman to'y buyog'i. Baxtli bo'ling. O'zbekiston, Chilonzorma. Yaxshi yotib tursinglar, men ketdim. Xo'p, sog' bo'linglar, o'rtoqlar. Baxtli bo'ling. Doim shu bekonni ham bloklash kerak ekan, duo qiling. Yo Rabbim, shu bekon life butun umr bloklanib yo'q bo'lib ketsin, tek tugi bilan deb. Qisqasin sog' bo'ling. Xo'p bo'ladi, siz ham. Siz ham. Unashtirirken siz yok. Nargisa altta. İlahım. İzdirasti. Selam aleyküm. Selam. Selam aleyküm. Etken ingiz gelsin. İnşallah. Rasta mı? Rasta. Ves internet blog kılış geri. Da. Birinci begonu. Yo, lekin Vikoga o'xshagan joylar esa ko'p. TikTok, Likey, Uplife, vashshe ko'p. Unisi yo'qolsa unisiga kirishadi, unisi yo'qolsa unisiga kirishadi. Xullas, yo odam bo'lgida deb yurishadi. Valaykum salom, qalaysiz? Alhamdulillah, yaxshi. Balkim taqdirimiz bog'langandir? Balkim yo'q. Bilasizmi, oldinlari tel bo'lmagan deb boshqacha bo'lgan. Da. Bo'lishi mumkin. Nima deb o'ylaysiz? Nimani? Nima deb o'ylayman? Gris ko'rib qoldim, qorayib qopti. Qaysi manbimi? Mana. Yo'q qoldi bu. Qattandir yana chiqotdi shotdi. Ancha atrofda chiqaveradi. Botdan chiqsa botdan, botdan chiqsa man bitdim, botdan chiqsa man bitdim. Xullas, mana shu joylardan chiqaveradi faqat. Aylanib yuradi o'g'ri. Yo'qoladi, chiqadi, yo'qoladi. Yana shu qizcham. Odamlar teldamas, borib xabar olishardi. Hozir telda xolaxvar so'rash hamma internetda da gapirmay. Shunaqa bo'lib qolgan. Shaytonsizmi? Unday filmdan keting. Shaytonga joy yo'q filmda. Yaxshi insonlar ko'p chunki filmda. Kamila, urushga bormadingizmi? Kamila, aytmay bering, yo'q. Kena izlayam, sizga o'xshab oram o'g'illar. Yaxshi-ku, baxtli bo'ling. Baxt tilayman sizlarga. Bu qizga shayton deb bo'lmaydi. Yangi til osiz qulubasin dedilar. Ertagami? 14 Pro Max etyapsizmi? Hali olmadim. Xalitdan tabriklamanglar o'rtoqlar. Yo'q bo'lish mumkin. Keldingizmi O'zbekistonga? Keldim. O'zbekistonga. To'g'riroq bugun ertalab obeddami? Qachondir menga 14 Pro Max podarka qilishmoqchi. Hali aniq emas o'rtoqlar. Aniq bo'lsa, keyin tabriklashinglar mumkin bemalol. Kamila mi? Iya, sinimni ham kelin bolani ham ismlari Kamila. Tugadi. Men xafa qildimmi sizni? Internetni yo'qotvorish hech xayolingizga kelganmi? Da. Biz ham tabriklaymiz. Hali yo'q o'rtoqlar. Rostammi yo birimmi deydi boshlandi. Birisiga qabul qilib qo'ya, aniq bo'lmasa o'ntirmaydi. Da. Chuta o'ntir podarka qiladigan ko'payib ketdi. Yaxshi chiqmadimi deyman o'ntir Pro Max. O'zimnikini beraman, men chiqdim, mayli, hozir kelingiz, o'ldiradi. Xo'p, xo'p, chiqing. O'chiringlar, soat kech bo'lganini bilasizlarmi? Yo'q, bilmayman.
buzulmasın deyip dua kısak bizge nama salgı var. Burun kışlık mı görsetiydi? Yok da. Tövbe tövbe, estağfirullah. Yaxşı kız bu dünyaya. İbhane 14 sizde gördünüz mü? Yok, görmedim. O gün deyem görmedim. Gördüm, aldamam mı? Hazırlaştım, gördüm ortalığı 10 günde. Düşümde görmedim belki. Uydur gitsiniz diye. Niye? Bilmiysen Müslüman kız. Norum kandet, maaşat deyken bir koda yana bilmedim. Da. Da da da. Bünyan. Komediyesiz. Oxla kiliş buldu. O yüzden oxla. Adami yolg'on so'zlashma ham gunoh. Mantiq aldadim. Bitta erkak kishi va'da bergandan keyin uni va'dasini eshitish kerak. Va'dasini qila oladimi, qila olmaydimi? Indamasdan eshitib turish kerak. Xo'p deyish kerak. Undir Pro Max podarka qilaman deganiki, xo'p deyish kerak edi. Va'da qilayotgan bo'lsa. Indamadimda. Nima qilishim kerak? Man o'zim aytmadim, o'zi aytdi. Endi ko'ramiz ertaga. Mashaylikmi, mashaylikmasmi? Bir koyge bugün kırdım, açırmakçıdım, sizi kırdım, endi oylanıp kaldım. Tövbe dedi, Müslüman sen kimdikini bilesem mi? Sen kimdikini bilesem mi? Cama. Mange başı farkı yok. Bilyatma. Kızıkmaz adamların fikri. Gülabnesi bana Allah kanı kalegimi biledi. Başkalarının fikri bile yaşamayayım mı? Hala ham yaş böyle sadesiz de. Да, серьезно? Да-да-да. Чирайли сан башка нерсе ё. Озинча хиджаб арава гэнсан. Гэнча, гэн ма кэгэн ма? Турмыш ки чыкканиздан кэн бэлэн зэрке киши кэнэ кэлэгин ёшсэз дэ. Инша Аллах. Аллахым. Гэйшаны ма. Яхшы кэнэз дэнэм бэр-бэр этэмэн бу хаятэ хчикэн гэйшан мэн. Гэйшан мадэм? Hop dedim. Şom gelim yok. Olmam etmemem ko. Min gittik erge. Basinsiz doğru yolda. Allah hakkı yapım aldım vakti de okulaşını örgen. O mas'a boledi. Allah boledi. Ben yapma. Tilleri Allah digen sözge örgen mi gen basın? Man örgen gen mi? Alhamdülillah. Kulaklarin eşitişke örgenme gelmese. Ma örgengenme. Yüreginden eşitişi haklamasın. Ma haklıyma. Beni yapma. Da, beni yapma. Hatta geldiz. Bir koyu yakışı kızla kırmıydı. Da, ma yaman kız ko. Salam, aleyküm esselam. Esselamu aleyküm. Здравствуйте. Добрый пожаловать. Good morning. Good afternoon. Anak-anak, bonjour, ça va, salam. Krisa, psikologiyaga qattiq ta'sir qilasiz. Konnichiwa, konnichiwa, konnichiwa deb eshitdim. Ay, astag'firulloh. Siz bilan qanday qilib alohida gaplashsa bo'ladi? Здравствуйте, приветик. Maşallah uxla izin biledi. Lekin amal qilmaysan demayli oxir dunyoda omad. Erkak bo'l, erkak. Folbun bo'lma, folbunlik bizdan emas. Erkak g'ururli. Erkak bu ayoldan ustun. Erkak bu erkak. Folbun bo'lma. Degan chiroyli fikrlar bor. Mulohaza qilish kerak faqat. Hayot matematika. Yo'q, ona tili. Uylansam bo'ladimi? O'zingdan nimani yasab olding? Komillani yasadim. Komilla. Uxla kech bo'ldi. Chet elni qatida bo'ldingiz. Komilla o'z. Astag'firulloh, voy astag'firulloh. Shunaqa ham filsonlarni yomon ko'raman. Yoqmaydi. Jirkanchlik. Kalta kesik, jirkanch bo'ladi-yu. Shunaqa odamlar bo'ladi-da, jirkanch. Farqi yo'q ularga. Çocuk kabul ana,
başqası bilan farqı bo'lmaydi ularga. Sizdagi qizlarga uylangim keladi de baro. Yaxshi niyat qiling. Niyatga bog'liq hamma narsa. Qalbingizdan xohlasangiz albatta bo'ladi. Va albatta o'sha xohlagan, o'zingiz xohlagan narsani yaxshi va yomonini ham Alloh ko'rsatib qo'yadi. Mana misol uchun men o'zimcha qalbimda nimalardir dunyoviy narsalarni xohlab o'rganimda, mayli Allohdan namozlarimda so'ramagan taqdirimda ham yurakdan xohlaganimda o'sha narsalar menga qanaqa yomon u, qanaqa yaxshiligini ko'rsatib qo'ygan. Shunchaki yaxshi niyat qilish kerak. Shunaqa. Astag'firulloh va tubu ilayh. Tursa degan. Bilaq. Shunaqa yomon so'z yozadimi? Alloh isof bermasa, meni qo'limdan nima ham kelardi? To'g'rimi? To'g'ri. Yuzingizni ochingchi, astag'firulloh boshlandi. Auf dedilar. Unda men xohladim, sizni duo qiling, sizga yetkazsin Alloh. Mana men. Yaxshi solih hasoli. Profilingizni 1,5 ming dollar deyapsizmi? Dashnaqa. Agar olmoqchi bo'lsangiz, arzonroq qilib tushirib beraman. Odam ajratmay hamma narsani bilasiz, shuni bilmaysizmi? Nimani bilmadim? Tushunmadim. Assalomu alaykum, go'zal qiz, nasirsin? Iyim, aytganingiz kelsin, sizga o'xshagan qizlar nasib qilsin, inshaalloh. Faqat ko'rish uchun fikrimni shu efirga yuboraman. Qiz xayol, chetni qayerda bo'ldingiz, nima bermaysiz? Ayga bordim, ya, borish kerak, turidik, balam. Dam oldim, dengizda suzdim. Issiq ekan, vashcha yoqmadi. Hamma narsasi qimmat. Ham ko'p, vashcha yoqmadi. Chiroyli bo'lgani bilan bir tinga qimmat. Bilyapsizmi? O'zbekiston baribir yaxshi. Birinchi marta chet elga chiqqan, yaxshi aylana olmadim. Xursandchilik ko'p bo'lgani bilan qayg'u ham bo'ldi. O'ziga yarasha hamma narsa. Bordim, keldim. Ko'rdim, mulohaza qildim, aylandim, dam oldim, lekin dam olgandek bo'lmadim. Xullas, bir tinga qimmat. Bilyapsizmi? Cho'chqa demadim. Cho'chqaga o'xshamaslik kerak dedim. 1,5 mingga uylanib olaman singlim dedilar. Baxtli bo'ling, omadingizni bersin. Xohlagan ishingizni qiling, menga hech qanday qizilmas. Astag'firulloh va tubu ilayh deb qaramayman, unaqa narsa hatto o'ylamayman inshaalloh. Alloh saqlaydi albatta. Unda yuzingdagini yechib tashlasang munosib emas bu gap. Yomon yuzingni ko'rsatmaganing bilan jama tovuq miya. Miying bormi? Glavningdagi rasmiy detskiligini bildirib qo'ygan. Erkak kishi bundoq qilib pastdan qarab fizyoga olmaydi o'zini, rasmga olmaydi. Tovuq miya. Yana glavniyga maqtanib qo'ymaydi. Shunda undoq qarab turib, insonni birsa bo'ladi. Hatto kommentariyada. Xo'p, Rossiyada ekansiz. Undan ko'ra Allohga duo qilib, taqvo qilib, ibodat qilib, istig'for etib, mehnatingizni qiling. Mehnat qilib, o'zga yurtda yashaganga yarasha gunoh orttirib, gunoh ish qilib yurib, bunaqa ish yaxshimas, naboratda. Do, azgina ham o'zga odam qarash kerak. O'zini ham gunohlarini his qilish kerak. Tavba qilish kerak. Farishta emassiz. Xullas, barini. Yana qatga bormoqchisiz, nimaga chiqdingiz? Qatga boraman? Bilmadim, Alloh nasib qilsa boraman. Dam olishga faqat. Faqat dam olaman, ko'raman, aylanaman, qaytib kelaman o'zim yurtimga. Dam olishga borishim mumkin, 10 kunga mi, 7 kunlik sayohatlar bo'ladi, o'taqa. Turistlik bo'lib. Buncha serga siz dedilar. Bitta savol beraman xolos, boshqa savol bermayman. Hijobni taqib buyursiz, bo'lardimi? Bo'lardimi? Tovuq miyaga gapirganning foydasi yo'q. Endi bugun xafa bo'lyaptimi? Sizni ko'rdim o'zim, yuzimdan kulgi to'xtamayapti. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Shirinim, hamma gunohkor, eshak cho'chqa tovuq miya deyish. Sham kimdir kamsitishdi. Tovuq miya bo'lish kerak emas, shunchaki men o'zingiz o'ylang, tilingizdan chiqayotgan gaplarni o'ylang. Balkim mening tilimdan chiqayotgan eng yomon so'zlar shu bo'lishi mumkin. Balkim to'g'ri bo'lar, balkim inshaalloh, balkim to'g'ri bo'lib qolar. Xullas, Dina,
O'zizga. Hali. O'zizni biling. Balkim siz farishtadirsiz. Umuman hech qachon gunoh qilmagan, hech qachon so'kinmagandirsiz. U menga qizilman. Xohlaganingizcha bo'ling. Xohlaganingizcha yashang. Siz bilan ishim yo'q. İltimos, menga ham hasadgo'ylik qilmang. Chiqir qizlardan charchab ketganman. Biram. Xolas. Bunaqa. Sizni tushingizga payg'ambarimiz kirsin. Amin. Sizni xatolaringizni aytsinlar inshaalloh. Payg'ambarimiz bo'lmaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bo'ladi. Agar sallallohu alayhi va sallamni qo'shib gapirmagan insonga farishtalar la'nat etishadi. Bu gunoh. Siz ham shu xatolaringizni tushunishingizni duo qilib qolaman. Ya, yo'ni sog' bo'lsin. Sog' bo'ling siz ham. Qadrlisiz, ota-onangiz umriga oboring, sabr katta bo'ladi. Xo'p. Bo'ldi. Yap-yap. Ancha ko'rmaganingizga gapga to'libsiz, ancha kirmaganingizga gapga to'libsiz. Iltimos chiqing. Hajiga oboring, ota-onangiz sabr katta bo'ladi, do'stambek. Men erkak kishi bo'lmasam ham, shu vaqtgacha ota-onamning puliga yashab katta bo'ladigan insonmasman. Qiz bola bo'lsam ham, ota-onam puliga yuradigan insonlardan emasman. Alhamdulillah. Ikkigim nima deydi? Inshaalloh sekin-sekinlik bilan unisi ham bo'ladi. Keyin birovni ota-onasidan gapirmay, iltimos. Balkim qatdan bilasiz borib kelishgan. Xolasdi. Qalblar egasi Alloh qalban to'g'ri bo'lish kerak, albatta. Niye benim yazılarımı okumuyorsun? O sizden farıştan yok babısın. Yes mi no? Sen farıştamazsın. Sen adamsın. Manam adamı. Farışta yok bu dünyada. Ve bir şey yok. Senem Allah'ın kulusun. Manam Allah'ın kulumun. Senem günah görsen. Manam günah görmün. Esselam. Mange çıkırlı yıkıma. Çıkır kızlaçı. Her konu eferimge kırışadı. Anga qizilmas, lekin yuzingga gapirib, gapirib, gapirib oling, o'sha ertaga esimdan chiqasan. Bir minutdan keyin esimdan chiqasan. Senga o'xshagan yana bitta ikkita kirib qoladi-da, unga gapirishim kerak-ki. Esimda qolmaysan. Qo'shiq aytsam qo'yasizmi? Men qo'shiq eshitmayman. Zey bekodan chiqdim-da. O, to'xmiya. Xo'p, chiqaman. So'kinmasdan gapir. Mana profilim narxini yozib qo'yganman. Sotib ol. Profilimmi? Andan chiqib ketayman. Maliyah dam oli shaddod qiz. Xab bo'ladi. Niqobni yech, ko'p gapirmaydi debdi. Alloh bor sizga, Alloh bor hammamizga, Alloh bor. Albatta shuni unutmang. Bir kuni qari bo'lib, xor bo'lib, zor bo'lib ketganingizda shunaqa qizlarni ko'nglini xafa qilib, shunaqa ko'p insonlarning qalbiga ozor berganim uchun Alloh meni xor zor qildi deb hozirdan tavba qilsangiz, inshaalloh qarib qargan vaqtingizda xastani ushlab belingiz og'rib, hatto belingizni massaj qiladigan hech kimingiz bo'lmaydi. Zor bo'lib, xor bo'lishdan Alloh sizni asraydi. Tavba qiling, duo qiling. Yo Robbim, meni yaxshi inson qilgin. Tavba qilaman, gunoh qilmasligimga yordam bergin. Qargan holatimda navaralarim, farzandlarim yuragimga azor berib, xor azor qilib qo'yishmasin. Xolas yaxshi niyat qilish kerak, tavba qilish kerak. Foydasi yo'q, men bilan vaqt ajratib, menga negativ yozib, bir balola yozib, so'kingandan foydasi yo'q. Ertaga qarib chirib ketgandan keyin qiyin bo'ladi. Orqaga qaytib bo'lmaydi. Xullas. Ders kelish vositasiz vashi. Yo'g'i, seriozmi? Bo'lishi mumkin. O'lib qolsam dey jinnivoyga. Tuhmat qilmang, boring. Da o'shnaqa qizlarga gapiring aka dedilar. Shunaqa Muhammad sallallohu alayhi va sallam tushingizga kirsalar-da, sizga eng to'g'ri yo'lni tushuntirsalar, ko'rdingizmi? Men sizga sallallohu alayhi va sallam sizni ayting deganimdan keyin siz shu so'zni qo'shib aytdingiz. Va albatta, sizga ham xatolaringizni ko'rishingizni maslahat beraman. Hozir o'zida shotda meni xatolarim gapirsinlar. Men juda ham xursand bo'laman. Niyatlaringiz amalga oshsin. Duo qiling ko'proq. Har kuni duo qiling shuni. Va albatta men tushimda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni ko'rishlik baxtiga erishing. Zora, lekin siz ham o'zingizni xatolaringizni tushunishni o'rganing, xo'p? Iltimos, chiq. Qizg'inyapman. Xo'p, profilimni sotib ol aka. $1.5 ming. Mayli, sizga skidka qilib beraman.
ish veringchi. Farishtalar bu onalarimiz. Ichki qirlarga tozalanishni o'rgating. Ichqirlarga, ichqir insonlarga tozalashni o'rgataman. Yo Rabbim. Parvardigorim, ichimni qora qalb bo'lib ketishdan saqlagin. İçim kırlanıp gitmesin. Kalbimi toza kıyım. O'zing meni yaxshi inson qilgin. Kalbimi toza kıyım deb. Uch mahal bo'lsa, duo deyam, yotganda ham, turganda ham xayoldan duo qilib yosh o'rgangan insonni. Albatta ichidagi hamma kirlari chiqib ketdi. Ko'rgan qiziga yomon qarab, voy, men bu qizni shunaqa ham qiz bo'ladimi? Kim fokamni, voy, men bu qizni uyini orqasidagi, voy, men bu qizni labini chiroyliligini deb hasad qo'ylik bo'lmaydi. G'azablanish bo'lmaydi. O'zidan o'zi nafrat bo'lmaydi. Xullas, duo qilib yurgan insonda nafrat, g'azab, hasad, g'ibat hammasi chiqib ketadi inshaalloh. Faqat yurakdan so'rash kerak. Allohdan so'rash kerak. Allohim meni yaxshi inson qilgin. Ichkirlikdan, g'ibatdan saqlagin deb o'zi xohlashi kerak. O'shandagina bo'ladi. Xohlamasa qiyin. Xohlashi lozim o'zi avvalambor. Shunday yaxshi bo'ladi inshaalloh. Turmushga chiqasizmi, Kamila? Albatta chiqaman. Nasib. Senim Toshkentdamisiz? Birov bilan Toshkentga keldim. Birov bilan nima ishingiz bor? Boshqalarni ham birovni go'riga birov kirmaydi. O inson, birov bilan ishim bo'lmadi. Shunchaki men yaxshi narsani, yaxshi narsalarni o'rgatishga, fikrlarimni bildirishga urinyapman. Miyangiz ishlaydi? Kengiroq fikrli. Miyangizda men bitta tugun bo'lib qolgan narsani buyog'iga ham suring. Obshi hamma tomoni bilan o'ylasangiz-chi, faqat bir tomon bilan o'ylamasdan. Xullas. Yaxshi fikrlasangiz-chi. Men 2 marta ko'rdim, alhamdulillah. Nima deyapti bu? Mashalloh, subhanalloh, sekin-sekin asab tolalaringiz daranglashyapti. Men sezyapman, ko'mi chiroyli. Ko'p gapirmay mitta. Assalomu alaykum, menga tegadi inshaalloh. Assalomu alaykum, va alaykum assalom, assalomu alaykum. Yo'q tegmayman. O, masman, sinim siz ko'rgan narsalar ancha oldin ko'rganman 40 yoshdaman. 70 yoshga kirmaysizmi? Katta ketmang. 100 yoshga kiring, katta ketmang. Avvalambor sodda bo'ling, kamtar bo'ling. Ko'rganman deb unaqa bunaqa deb katta ketmang. Balkim Alloh siz 40 yoshga kirib ko'rmagan narsalaringizni men 22 yoshga kirib ko'rgandirman. Buni Allohdan boshqa siz ham men ham bila olmaymiz. Glavniysi yuragingizni toza qiling. Kibrga berilmang. Yoshim katta, bu kichkina, yo bu nimani biladi degan narsani o'ylamang. Har qanaqa insonni ko'rganingizda ham, bundan mi yaxshimi, yoki o'zingizdan kichkinani ko'rganda qidirsangizda ham, uni xayolidagi, yuragidagi, hayotida o'tgan narsani siz ko'rmaganmisiz? Siz faqat o'zingizga berilgan, Alloh bergan, o'zingizga bergan sinovigina ko'rgansiz. Boshqani hayotidagi sinovi bittasini ham ko'rmagansiz. Hatto gapirgan taqdirida ham, gapirib bergan taqdirida ham o'zingiz xulosa qilib ko'rib, his qilmagansiz. Xullas, gapirmaganingiz yaxshi. Og'zingizdan halolni sut ketmay turib, aqllilik qilyapsiz deb. Menga qarang, sizga bir gap aytaman. Keyin blokka qilaman agar yana bir marta gapirsangiz. Xullas, men sizga aytmoqchiman-ku, kibrga berilmang. Men sizni yaxshi bilaman deganni o'zi bu insonni manmanlik kibriga olib keladi. Men ko'rgan narsani sen ko'rmagansan deganni o'zi, как будто Alloh faqat unga sinov bergan, qiyinchilik berganda, boshqa insonga umuman bermagan. Siz oldin o'zingizdan nochor, qo'li yo'q, oyog'i yo'q, ko'rmaydiganda, o'shanda ham mehnat qilib harakat qilayotganlarni o'ylang. Yoshingiz katta bo'lsa ham, xulosa ham mulohaza qilishni bilmas ekansiz. Shunaqa insonlar mana efirimga kiradi. 50 yosh insondan ham shu gapni eshitganman. 45 yosh inson, siz 40 yosh ekansiz, 45 yoshdan ham eshitganman. Sinom, yoshim katta bo'lsa ham, alhamdulillah, mulohaza fikrni qarang, yoshi katta-da. Bilimi bordi, yaxshi bir fikrlaydigan darajada miyasi borligi uchun shu gapni yozyapti. Shunaqangi ko'rib turib, nimanidir bo'lsa ham, sizdan oldim. Alhamdulillah, Allohga shukr, rahmat deb aytyapti-da. Katta ketish yo'q, kibr yo'q. Yoshim katta yo'q, kep-kep shu qizchaga gapiramanmi deb turib kibrlanmayapti.
Shunchaki borini aytyapti. Kibirlanmay, yoshingiz katta bo'lsa ham. Shunchaki boricha bo'ling. Ey, g'alati, g'alati. Bu dunyo qoladi sizdan u bizdan. Hech kim abadiyotga bosmagan muhit. Mabodo sizlarni ranjitgan bo'lsam uzr. Yo'q, ranjitmadingiz. Yig'lamay, sizni tushundim, asabiy sasri. Men yig'lamayman. Yig'lataman. Nima qiz bola bu o'yinchoqmi meniki degani shunday edi. Kechiring do'stlarim, so'rayman uzr. Necha yil bo'ldi o'ranganingizga 2 yil. Assalomu alaykum va alaykum assalom, assalomu alaykum. O'rtalar. Hayotingizdagi o'zingiz uchun qiziq savollardan, ya'ni hayot savollaridan yozinglar shu tema haqida gaplashamiz. Gapirgim kelyapti, shekilli. Gaplashamiz. Yaxshi tema va mavzu. Gapirsanglar. Oramizdan oldin tanirdim sizni ancha bo'pti o'sha oramizdan oldinda. Menga salom bermadingiz, va alaykum assalom. Qaysi viloyatli siz singilam? Toshkent. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. 4 yil bo'ldi. Balkim ko'p bo'lganda, bilmadim 4 yil shekilli. Kamtar bo'lish kerak o'rtalar. Kamtar. Alloh kamtar insonni yaxshi ko'radi. Kamtar inson bo'lishga harakat qilish kerak. Sizni ko'p kuzataman va oshiq bo'lib qolganman. Kavitella Soliha. Ko'k linza taqaldiza. Assalomu alaykum demadingiz dedim. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Sinim namoz o'qiysizmi? Alhamdulillah, lekin namozni bilishingiz shart emas. Durusiga qo'shilsingiz. Bu vezdi nomerini berasiz shekilli, berasiz shekilli. Kencho, yerma qilaman. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Mashalloh, subhanalloh. O'rtalar, agar haqiqatdan ham yuragingizda ozgina bo'lsa ham mehr, muhabbat va albatta kamtarlik bo'lsa, mendan bir narsani o'rganib olasizlar. Agar rostdan ham kamtar, mehr muhabbatli, yaxshi inson bo'lsanglar, bilmasanglar, bilib olinglar. Insonning har bir tilidan chiqayotgan narsasida kufr, shirk, shunaqa qilib qo'ysa, odam bilib yoki bilmasdan kufr bilan shirk keltirib qo'ysa, Alloh uni hech qachon kechirmaydi qiyomat kunida. Eng katta gunohlardan biri. Ya'ni kufr keltirib, shirk keltirib qo'yib, bilib-bilmasdan qilib qo'yadi deysan. Oddiygina misol qilishi mumkin. Bugun aniq havo bulutli yomg'ir yog'adi. Bugun juda ham sovuq bo'ladi, issiq emas. Deb turib gapirish o'zi Allohga shirk keltirib qo'yish, ya'ni kufr shunga o'xshagan. Xullas, o'rtalar, bundan saqlanish uchun va albatta bilib-bilmasdan qilgan kufrida Allohdan duo qilib, o'zini surasini aytish kerak. To'r qatorgina ko'p emas, shuni yodlab olib, ertalab kechqurun 3 martadan takrorlab yurish kerak. O'shandagina Alloh inshaalloh kechiradi. Xullas, o'rtalar, yozib olinglar. Men sizlarga aytib turaman, bitta qilib aytib turaman, yozib olinglar. Bilsanglar, undan ham yaxshi. Bilmasanglar, yozib olinglar. Kufr rudvasi boshladik. Allohumma. Men boshdan aytib beraman, keyin sizlar yozib olasizlar. Kelishdi? Allohumma inni a'uzu bika min an ushrika bika shay'an wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam innaka anta a'lamul ghuyub. O'rtalar, endi yozib olinglar. Kimda sharoit bo'lsa yozib olsin. Kimda ikkita telefon bo'lsa audio zapisi yo'qsin. Bitta aytib turaman de, o'sha audio zapisi eshitib turib, 3 kun 3 mahalda eshitsanglar yodlab olasizlar inshaalloh. Agar yuragidan eshitsanglar. Deraza qarnaki, eshitardim, hozir eshitmayapman. Oldin eshitganman. Yaxshi ko'raman, yaxshi tomonlar. Boshladik. Kufr duosi. Allohumma
Allahümme inni a'uzu bike yaz Ali ile orta ile Allahümme inni a'uzu bike Allahümme inni a'uzu bike min en uşrike min en uşrike bike şey an bike şey an ve ana alam. Allahumma inni auzu bike min an ushrike bike şey'en ve ana alam. Maledes. Şimdi koy yani tamam. Allahumma inni auzu bike min an ushrike bike şey'en ve ana alam ve estağfiruke lima la alam ve estağfiruke lima la alam ve estağfiruke lima la alam yazdım. أستغفرك لما لا أعلم إنك أنت أعلم الغيوب إنك أنت أعلم الغيوب عند تشري الأرطال يزوى جنيلا وأستغفرك لما لا أعلم إنك أنت أعلم الغيوب زور ماشي جنبي عند تشري Allahumma inni a'uzu bike min an ushrike bike şey'an ve ana alam ve estağfiruke lima la alam inneke ante alamul guyub. Teşekkür ederim. Bu küfür duası. Eğer tilileden bilip bilmezden koyan küfür için Allah'tan duası da sorup durup şu duanı okuyorum mesela. Keginçelik afsus qilasizlar. Profil sotasizmi? Sotiladi profil. O'rtalar kim oladi? Kufru duosi. Xohlasizlar o'rtalar mana. Mamnaqa qilib yozib qo'yinglar. To'r burchak kina qog'oz. Qanchaga? 1.5 ming dollar. To'r burchak qog'oz. Devoringizga shunday qilasizlar-da. Do'qib yopishtirib qo'yasizlar. Mana, yopishadi. Skoçlab laminat qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Xohlasanglar kompyuterda chiqarib laminat qilib chiqarsanglar bo'ladi. Qiynamas. Keyin har ertalab turganingizda ham, uxlaganingizda ham ko'zingizga tushganda o'qiyversanglar, o'qiyversanglar yodlab olasizlar. Keyin bironta joyga chiqib ketganingizda ham, o'tirganingizda ham, turganingizda ham xayolingizga kelib o'qiydigan bo'lib qolasizlar. Yodlab olasizlar. Profilizm hangi padarka qilin savob bo'ladi. Keyinchi? Keyin nima qiling? Xullas o'rtalar, kufru duosini etib yurmasanglar jiddiy ham qiyin bo'ladi sizlarga. Nimaga? Chunki har kuni bilmasdan turib kufr qilib qo'yishimiz mumkin. Yoki bilib turib ham kufr qilib qo'yishimiz mumkin. Kufr kalimasini yodlab olishimizda shart. Tushundingizmi? Urovini 40. O'qiganim yo'q, ko'rmadim chunki. Familiya charchamadingizmi? Yo, charchamadim. Dardi pul bo'lib qolibdi. Da, dardi xayolim pul. G'alati. Pul so'radimmi sendan? To'g'ri, nom uchun qilsa, senga yomonlik qilmadimmi? Shu yaxshiligi ham, yomonligi ham qilsa, bab foydasi yo'q deb. Bab gapiradi. Xullas, o'zimmi. 40 ta 1.5 ming deyapsizmi? Da, zo'r. Skitka narxida qidirish mumkin. Keyin hojinni sinim g'usulda nechta farz bor? 3ta. Ittentakvoy. Kamila maymunchani ko'rib turibsizmi? Yo, bir marta ko'rdim. Uchalik gaplashmay mendan so'radingiz-chan mantim. Chiq. Bu yerda hijob ko'chada mini yubka yaxshi qiz.
Malakya tuhmat qili, Allah barqo sizge. Qimmat qo dentek va. Amma tamaz, man bi qona tark etama. Bondi chiqib ketama. Kegan ham shu bir kere manga. Hop. Все, тугад. Отписка қыварып сіза мені хамайлада. Кімге айтапсыз тұхмат деп? Күфірге толе бек ода нұма бар? Сізге, тегішлі. Маңге подарка қып кетесіз мұ? Ха, аплата қалейм подарка қывара мұ? Яна бітті профилім бар подарка қыла мұ? Егер аплата қысыз. Толе оны қып қойып? Кейін башқа профилім ян подарка қыла мұ? Qayerda o'qigansiz? Necha unisi? Unisi 32. O'zizichi. Tashizi tere. Nimaga chiqyapsiz mu Bekodan? Bekoni tark etaman. Nasib inşallah şu bilen tamam mı? Başka açmışsın mı? Yok açmayayım mı? Kızlar padarka olayız ne yakışık orada? Abu sinin padarka verirsin mi? Da, yapır mı? Numa ge, 2000 yılge ediyiz mi? Erge de gelsiz mi? Yok demeyem mi? Bunu avalıp erge deyip gitti duvasına mı? Sarpanım akımıyım mı? Erge kişi kıladım. Bunu alıp sarpa kılıçını yedim yok. Shunchaki o'zini joyi bor. Молодец, dedilar. Undan man sotib olaman, yaxshi qiz. Yana bitta mashinka. Manga tegi. Kamila yelis erkiribdimi? Da. Modadan qoldi. 18 yoshmi? Endi. Yangisi. Assalomu alaykum. Xayrli kech, singlim. Va alaykum assalom. Xayrli kech. Nimaga javob bermadingiz qatga? Xayrli tun, xayrli tun. Charchadim bilganingizni qilib. Uyqu yo'qmi? 2006 moddadayu hozir. Juma ayo muborak bo'lsin. 2006. Serjant aytdim, har kuni biko ko'rish sizga yarar, umidim. Okey, sotvorim profilim. Keyin vashe kirmayman. O'zingizdan o'ziz. Kirma, unaqa bunaqa deb gapirmay. Sotilsa kirmayman. Точно. Aniq. Uzun kiyim yo'qotgan yo'q. Familiya nomi uchun baxtlisiz. Baxtli mi? Baxtli. Baxt nima? Baxt. O'zi nima u? Baxtni har kuni yesam kerak. Har kuni shokolad yeyman. Shirinli baxt bo'lsa kerak men uchun. Har kuni shirinli yeyman. Nomerimni tashlab qo'yaman. Tez qiling, kutaman. Yo'q narsa. Sizni sog'inib qolmaysiz. Uyda ishini kim qilyapti kunduzi? Qaysi ishi? Uy ishinimi? Uy ishini xohlasam qilaman, xohlasam qilmayman. O'zi vashi ishim yo'q. Nima ham qilardim? Ro'zada lekin ishim bor edi. Ovqat qilardim saharlikka. Shuncha kishi guvoh bo'ldi, sizlar ham ko'rib turibsizlar. Da. Lentiyaka, значит, lentiyaka. Da, balki. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Ish yo'qmas degani. Da. Salom, ismi sin numa.
Tamam, yaxşı qalın, yaxşı qız. Bu işləşkiyə mavzu dəlləşdə ədəşməmsiz. Yəni, qongilinkisini qamiyyəsindim. Yo, Kamila, bronta qatdıq sevib qorgəməsiz bronta. Manda yürə yox qo. Kimdə sevişim o qo. Fırdavız nəyflərgə kirdingizm. Kim o fırdavız, topu? Adam yüreği bulsa sevdim adam. İsmi Zeyl Dinda. Allah'ını sevmem. Allah'tan başkasını gözüm görmedi. Cüftü halalım miyem sevmem nasıl? Yaş görmem. Hamma yüreği sizde yok. Maslahatım hamma SMS'ni ham ovoz chiqarib o'qishar demas, bilmay gunoh qilib qo'yasiz. Yomon SMS ovoz chiqarib o'qimayman, o'zim ham uyalaman unaqa SMS'ga. Har xil odam bor deb bu yerda. Da. Meni seva olasizmi? Xayolimga ham keltirmayman. Qayerdan siz, Özbekistan? Baba qulog'imga chiqib ketgan ovoz eshitilyapti. Komol sinim uxlamaysmi? Qayerdan agar sir bo'lmasa? Aytgancha umuman nashidala eshitmadimmi? Namoz qilib qaytdi. Da, olib ketvordim kino mahbiya. Tochno olib ketgan. Mayli sino men periski omad yana adashib kelib qolsam podpeska bo'lsama. Masmasiz omaydi. Majburlamaymu. Voy. Tinga qimmat. Xolamaysiz bu. Yaxshi qiz. Keyin efirga ko'k ko'ylakni, keyin ham ko'k ko'ylagim yo'q. Buna qiz gibi ko'ta turish yarashmabdi. Masalan, Muhlinda, Kamila, pasporti ismingiz nima? Osiyo.
Jo'q deysiz ertaga. Kim bilan uxlaysiz? Simba bilan. Erta bo'ldi-yu. Yo'q. Kamila tug'ilgan kuni esi qachon? Esimda-yu. Beshga qaray. Hali sotmadim-u profilni. Tug'ilganimdan buyon tug'ilgan kunim bo'lmaydi. Esimda-yam yo'q. Qachon tug'ilganim? Qachon tug'ildim? O'zi. Belki bir ertegedir. İyi ne ki yani çinçilsiz. 18 yaş mı? Bir kere. Okul giz kemaya bitti mi? Yok. 22 yaştasız ko. 18 yaş mı? Nega? Kamila beni sevip koyduğunuzu hiç kim bilmez mi? Sizi sevip koyduğunuzu? Mamma. Hayalim giyem kemiyiz o. Katta sevim o. Uxlaydim uxlaydim. Buna naqd berish kerakmi? Farqi yo'q. Naqdmi kartami? Necha yilsiz? 2000. Sizlar hijob qilib prima efirda duryapsiz. Keyinchi. Sevgili yetti 733 eslab qolinglar. O'zim eslab qoldim. Primoy qilgan bilan yomonish qilmayapti-ku dedilar. Shunday. Sizni topsam qicham yo'qotmasdim sizni orzuyimsiz. Kami nega aynan meni sevasiz bo'lish voy astag'firulloh. Nega tez ketel qiling? Ha. Molodes, yaxshi tanishganingiz bormi? Qoldimmi, deyman?